Xabaringiz bor joylarda ko'z ojizlar jamiyati tashkil etilganining 90 yilligiga bag'ishlangan tadbirlar bo'lib o'tmoqda. Namangan viloyat hokimligi va Respublika ko'z ojizlar jamiyati hamkorligida viloyatda ana shunday bayram tadbiri tashkil qilindi. Tashkil etilgan tadbirda ta'kidlanganidek, viloyatda bugungi kunda 6500 dan ziyod ko'zi ojiz nogironligi bo'lgan fuqarolar istiqomat qiladi. Ularni har tomonlama qo'llab-quvvatlash uchun bir qator ishlar amalga oshirilmoqda. Xususan Sharshara mahallasida ko'zi ojiz fuqarolar yashaydigan 36 xonadonli uy to'liq ta'mirdan chiqarildi. Jamiyat qoshida 3 ta to'quv ishlab chiqarish va 9 ta kichik korxonalar ishlab turibdi. Ko'zi ojizlarni ish bilan ta'minlash bo'yicha juda katta ishlarni amalga oshirilyapti. Buni zamirda albatta prezidentimizni 57 sonli qarori asosida ko'z ojizlarga chiqarilgan, ko'z ojizlarga berilayotgan imtiyozlar deb bilamiz. Hozirgi kunda ko'z ojizman deb uyda o'tirmay tadbirkorlik ishlari bilan shug'ullanib kelyaptimiz. Masalan, o'zimizni o'quv ishlab chiqarish korxonamizda 11 dan ortiq turli xil tuman mahsulotlar ishlab chiqaryapmiz. Shu ko'z ojizlar korxonasida hozirgi kunda 20 ta ko'z ojizi ish bilan ta'minlaganmiz. Tadbirda so'z olganlar jamiyat a'zolari mustaqil yurtimiz ravnaqi yo'lida imkoniyatlari darajasida mehnat qilishayotgani va bu davlatimiz tomonidan munosib taqdirlanayotganini e'tirof etdilar. Tantanali marosimda sana munosabati bilan jamiyat hayotidagi faolligi uchun bir guruh faollar ko'krak nishoni va esdalik sovg'alari bilan taqdirlandilar. Ko'z ojizlar jamiyatida xizmat ko'rsatgan xodim degan unvon bilan, medal bilan taqdirlandim. Bundan keyingi shu barcha kuch-quvvatimni, qudratimni ko'z ojizlar jamiyatini yanada ravnaq topish uchun o'z xizmatimni, o'z hissamni qo'shishga harakat qilaman. O'zbekiston ko'z ojizlar jamiyatiga qarashli Kosonsoy tumanidagi dam olish maskanida viloyat ko'z ojizlar jamiyatining navbatdagi plenumi bo'lib o'tdi. Unda o'tgan davr mobaynida olib borilgan ishlar sarhisob qilinib, galdagi vazifalar belgilab olindi. Shu kuni xotira kechasi, musiqachilar tanlovlari ham o'tkazildi. Baxtiyor Mamajonov, Ibrohim Hamdamov, yoshlar.